Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mana davlat tomonidan qo'yilgan avtobusimiz, Toshkent Moskva avtobusimiz bugun mana yetib keldi. Akalar, mana Moskvaga отправление bo'lyapmiz. Mana akalar chiqmoqda. Toshkent Moskva, ukalar. Aziz yurtdoshlar. Toshkent Moskva. Sankt Peterburg, ukalar. Mana avtobusimiz O'zbekiston tomonidan, davlat tomonidan qo'yilgan avtobuslarimiz. Mana akalar. O'zbekiston nomerlarida mana. Ko'ringlar, tanlovda adashmanglar. Ekranlarga ishonchli raqamlarni qo'yamiz. Telefon qilaverasizlar, aka, aziz vatandoshlar. Mana akalarimiz ketishyapti. Aka, qayerga ketyapsiz? Sankt Peterburg. Qayoqqa, qayerdan chiqyapsiz? Qo'yliq, Vodiy Petak. Да. O'zingiz qayerlisiz? Qashqadaryo. Qashqadaryodan mana akamiz. Mana. Mana aziz vatandoshlar. Toshkent, Moskva, Sankt Peterburg, aka ukalar. Aziz vatandoshlar, ekranlarga ishonchli raqam qo'yamiz. Murojaat qila olasizlar. Layk, поделиться larni bosib qo'yasizlar, aziz vatandoshlar. Mana akalarimiz уже chiqmoqda. Hozir ichkarini ham ko'rsatamiz mana aka. Bismillah. Mana aziz vatandoshlar. Oldiga o'tirib olganlar. Ketyapti mana akalar. Ayollar kim erkaklar o'tiradi, er xotinlar. Siz kim bilansiz? Hamma o'z joylariga o'tirmoqda. Ayollar oldiga. To'rttami, ikkitami, uchta bor. Mana aziz vatandoshlar. Keling aka, sizlar bu to'ringlar. Siz mana akalar. Bizda hurmat bor, ayollar oldiga o'tiradi mana aka. Aka, tushib oling, to'xtab turing, 1 minut aka. Orqadan o'tiraman. Chiqaring mana akalar, mana aziz vatandoshlarimiz yo'lda. Yo'lga chiqib ketmoqda. Ekranlarga ishonchli raqam qo'yamiz. Layk bosinglar, aka ukalar. Davlat tomonidan qo'yilgan avtobuslarimiz. Aziz vatandoshlar.